Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Scooterus kanalidan. Bir tonnali skuterimiz bilan lavoda taqqoslab ko'ramiz endi. Orqa bagajliklari Greta bir xil ekan. Klassi ham xudo xohlasa bir xil oladi. Ko'rinishdan qaraydi orqa tarafdan. Hech qancha rais o'ynamayapti. Bu lavo mashina. Bu o'sha bir tonnali skuter. Bir tonna skuterlarda akkumulyatori 58 amper 60 volt. Old traplari ham. Ashli bir xil. Labo nechta turadi aka? Labo nechta turadi? 9,5 ming dollar. 9,5 ming dollar bilan endi 17 ming. 1700 dollar. Adashib ketdim. Labo orqasi ochiladimi aka? Hello, hello. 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 Ancha zo'r ishlangan. Trechilik qilsa aynan bo'ladi, bemalol. Bir tonnaga yuk oladi. Qulib qoladi lekin bu. Asosiysi davlat kredit orqali muddatli to'lov asosida ham xarid qilsalar ham bo'laveradi. Nomerlarni ko'rib oldilaring, bemalol murojaat qila olasizlar. Mana, bittadan o'yin ochilar ekan. Zaryad bo'lsa, 60 volt 58 amper. Polilari. Vashi qopdi ekan uni. Prosta videolarda endi labo chiqmadi, hozir labo kelib taqqoslab ko'rdik. Prosta bir xil ekan. Ha, hurmatli obunachilar, bemalol ko'rsangiz. Agar kimga shunaqa skuterlar zarur bo'lsa, nomerlarimizni pastda qoldiramiz, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.